Kuzatishda davom etinglar. Оптом ga nechi pul qilib berasiz buni? 35 ta uka, оптом ga. 35 ming. Pachkaga 35 ming so'm. 35 ming sotilayotgan qorbobo kiyimlar do'konlarda mana 89 ming so'mdan sotilyapti. Mana nechta kerak bo'lsa, bor ekan. Katta. Soldat kiyimlar pachkaga 35 ming. Mana bosilgan. Mana turishi. Donaga nechi pul bu? Donaga 75 ming. Начёс li qalin 60 ming so'm pachkaga. Mana начёс li. Начёс li nechi pul aka? 120 ming ekan. Nechi pul bu? 100 ming so'm. Tanlab olasiz 100 ming so'mdan. Kashmir aka. Bular bozorda 60 ming sotiladi, yaxshi bilasizlar buni. Pachkaga 37 ming so'm ekan bular. Eng arzon nechi pul dedingiz? 65 ming. Pachkaga 9 ming so'm. Pachkaga ro'mollar 13 ming so'm qilib berar ekan. Material bambukmi? Bambuk material. Nechi pul bu? 35 ming bular. Pachkaga 55 ming so'm. Qaymoqqina. Оптом 55 ming so'm. 110 ming ekan. Mana odamlar olishyapti. Nechi pul berasiz endi hozir? Pachkaga 15 ming so'm. Nechi pul bu? 35 ming. 35 ming. Pachkaga 25 ming so'm. Pachkaga bular 48 ming so'm ekan. Pachkaga 55 ming so'm ekan bular. Alolar nechi pul xola? 100 ming so'm ekan. Размер? 100 размер. Pachkaga 90 ming ekan. 170 ming ekan bular. Donaga nechi pul bu aka? 200 ming ekan. Paypoqlarni ham оптом eshitdi. Bitta, mana bitta boylam sotiladi. 1000 so'm, 2000 so'm. Tanlab olish 5 ming ekan bular. Начёс li qalin 25 ming so'mdan ekan oxirigacha.